tadbirga taklif etilganimdan beri juda kuchli hayajonda edim. Shu arzimagan kichkinagina bir xizmatimiz, avvalo bu biz uchun juda katta sharaf edi, lekin mana shu biz o'zimiz uchun sharaf deb bilgan xizmatimizni yana bir taqdirlab, e'tirof etib, shunday bir go'zal davraga, shunday bir chiroyli bir farishtalarning orasiga bizni ham chaqirishganini juda ham boshim ko'kka yetdi. Daryoga kirib kelibla haqiqiy farishtalarni ko'rdim. Shunchalik chiroyli, ulardagi nur, ulardagi fayz, ulardagi betakrorlik, men bunaqa chiroyli ham ruhan, ham zohiran, ham botinan unchalik chiroyli insonlarni hayotimda hali ko'rmagandim. Allohimga behisob beadad shukr. Bugun shularni safidan qilib qo'yganiga behisob shukr. Nima desam bo'ladi? O'zimga shunaqa ko'p savol berdim. Men munosibmanmi shu yerda o'tirishga? Allohim, sen meni munosib ko'rdingmi mana shu yerda o'tirishga? Qaysi bilmadim. Qaysi holatim uchun san bugun menga shu kunni, shu holatni nasib etding, men bilmayman, lekin o'ziga behisob shukr, shunchalik shunday insonlar orasida bo'lib taqdirlanib, e'tirof etilganim o'zi bir juda ham katta baxt. Hazratimizni shu da'vatlarini, suhbatlarini eshitib, uni ko'rib, undan bahramand bo'lgan musulmonlarning qalbi yanada bir go'zal oydinlashib, yanada bir ruhlari poklangan bo'lsa, shunda biz ozgina bir bilmayman, juda bir kichkinagina bir hissamiz bo'lganini behisob xursandman. Odina opamizning e'tiborlari bilan birgina mana shu safimizdasiz, safimizda bo'lasiz degan gaplarni o'zi men uchun juda ham katta sharaf. Allohim haqiqatan nasib etsin, inshaalloh mana shunday go'zal bir davralarda sobit qadam bo'lib, go'zal bir davralarda Alloh uchun bir-birimiz bilan opa-singil tutinib yurishlikni Alloh nasib etsin. Xizmat yuzasidan juda ko'p tadbirlarda bo'lamiz. Men hayotimda hali bunday tadbir ko'rmaganman. Hayotni bunchalik chiroyli, bunchalik fayzli, bunchalik barokatli, bunchalik go'zal, bunchalik samimiy, bunchalik bir nurli davra ko'rmaganman. Har bir so'zda, har bir harakatda, har bir kiprik qoqishda nur, fayz, barokat bor edi. Shuna yog'ilib turdi. Ko'zimga hatto o'sha haqiqiy farishtalar ko'ringanday bo'ldi. Men o'zimni his tuyg'umni, garchi jurnalist bo'lsam ham, garchi o'sha so'z ustasi deymizmi, bo'lsam ham, lekin men buni hech hozir sizlarga atigi bir 5% chiqara oldim menimcha. Boringlarga shukr, Alloh rozi bo'lsin. Yaxshi kunlarda, yaxshiliklarda ko'rishni Alloh nasib qilsin. Niyatimiz inshaalloh Xudo xohlasa keyingi yillarda mohim nafaqat moh Ramazon oyida, balki yil davomida go'zal o'sha diniy ma'ruzalarni, go'zal diniy ko'rsatuvlarni berib borishlikni Allohim nasib etsin, shunga qodir qilsin. Rahmat.